Telefoningiz Ha. Nigor opa? Ha, ha. Bo'ldi. Hech kimga biza hal qilib Adashgan. nima qilamiz? Telefonlarni adashtirmay beringlar. 66 73. 66 73. Ha. Teskarisi aytdingizmi? 97lik 633 66 73. Xo'p bo'ldi. Xo'sh, nazoratga olamiz. Ijobiy qilib beramiz. Keyingisi aka. Aytaverasiz, kiritaveradilar. Qosim. Bitta qaytarib oling. Jumayev Qosim. Jumayev Qosim, ha? Obro'. Jumayev Qosim. Qaysi mahallada? Shanbadan. Shanba. Shanba. Nima maqsadda so'rayapsiz? Chorvachilik. Chorvagami? 7 million sizniki. 7 million. Telefoningiz 88lik 88lik 661 661 04 03. 04 13 million 03 03 ha? Buni nazoratga olamiz endi. Assalomu alaykum. Umarov Ismoil Nurxonovich. Shanba. Shanba. 15 million chorvachilik. Chorvaga 15 million. 15 million. Telefoningiz 88lik 586 11 78. Hujjatlar bo'lgan, ha? Ha. Tayyorlagansiz, hujjatlar. Yana kim bor? Xurram Zulfiddin, shanba. Xurramov Zulfiddin. Zulfiddin. Ha. Xurramov Shanbadan. Nima maqsadda so'rayapsiz? Chorva. Chorvaga qancha? 30 million. 30 million. Telefoningiz 91lik 91 455 155 24 78. 24 78. 78. Hujjatlar Bugun ariza berganmiz. kartani ham olib. Ha. Tushunarli. Yana kimlar bo'lmasa? Bo'ldi. Imkon qadar mana 6 fuqaroni murojaatini, nimasini talabini yozib oldim. Imkon qadar tez fursatda imkon boricha ijobiy hal qilib berish yechimini topib berish harakatini ko'ramiz, nazoratga olamiz. Kelganlaringiz uchun rahmat. Nasib bo'lsa kredit ajratsak, o'z vaqtida so'ndirib, shu bizneslarimizni yuritib, bundan ham kattaroq bizneslarni boshlab, bundan ham kattaroq kredit ertani so'rab kelib, u bilan ham nima deydi, katta-katta ishlar qilish talab qilaman. Rahmat sizga.